Yovvoyi o'rmonga kirib kelyapmiz. Merlinning sehrli o'rmoni. U billa, bu nima edi bu? O'sha mudhish kun 11 sentyabr kuni edi. Odamlar esa xushvaqt, baxtiyor edi. Ular hech narsani kutmagan edi, lekin to'satdan Do'stim, qandaysan? Hozirlarni tanidingmi? Qaraganingni qara, basharangni qara. O'zgarib ketibsan. Bitta rasm olib qo'yasan, do'stim, kel, kel, kel. Ana брат, qarang, rasmga olyapti. Nimani kameraga olasan? Nimani kameraga olyapsan? Shaharda telplar ko'payib ketdi. Onangiz. Nima gaplar bu? Ey do'st. Ey gandon, ey ko't. Onajoningni. Oh bilan, oy bilan. Odamzod harom. Tegmaganga tegishadi. Ha, nima uchun? Nima qilibsiz? Seni bugun onangni sikaman bolalar bilan kelib. Ha, мужик siz lekin, брат. Yetgandim. Onangni sikila kelaveradi endi rasmga tushgan. Otamani ham qochyapman, sikay, qochyapman, sikay bizniki. E, ma onangni shunday kadrni ko'r. E, onalaringni xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos.